Hozirgida bir 10 daqiqa, 15 daqiqa agar butun qalbingizni ochsangiz, men sizga yurakdan yurakka bir ajoyib bir o'zimni tajribamdan ma'lumot bo'lishaman. Agar bu qalbingizga yetib borsa, inshaalloh bu sizga albatta menga keltirgan foydani sizga ham keltiradi. Da? Men bugun o'zi bu yerga chiqishdan o'zi ikkita maqsadim bor. Birinchisi, bugungi bo'lgan uchrashuvga hozir sizga Xosiyatxon chiroyli slaydlarda bizni hamkorlarimizni 3 ta tipga bo'lib slaydlarda ko'rsatdilar. Ya'ni kim qanaqa daromad topishini-da, kimda munosabatiga qarab. Ko'rdingizmi? Uchalasida ham munosabati har xil. Lekin qiziqarli tomoni ko'pchilik birinchi toifada keladida, keyin uni munosabati o'zgarib, ikkinchi toifaga o'tadida, u ham o'zgarib, keyin uchinchi toifaga o'tadi. Ya'ni inson har kuni tanlov ostida yashar ekanda, vot. Har kuni u o'zgarib borar ekan. Ya'ni nimaga qanday o'zgarib boradi desa, qalbi ongi ochilgani sari hayot unga berayotgan insonlar, imkoniyatlar, ma'lumotlarni o'ziga olib qabul qilgani sari u o'zgarib borar ekan. Agar kimda-kim men hammasini bilaman dedim, u tamom. Bu eng dahshatli moment ekan, bu juda qo'rqinchli moment, holat inson uchun nimagaki o'sishdan to'xtagan inson demak unda hayotida o'zgarishlar va yangiliklar kelmas ekan. Shuning uchun eng oson yo'li siz ma'lumotlarga ochiqmisiz yoki yo'qmisiz bilishni oson yo'li bu prosta o'zingizga savol bering. Oxirgi 3 oyda hayotingiz o'zgardimi yo'qmi? Nima yangilik sizda yuz berdi? Oxirgi 3 oyda yoki oxirgi 1 oyda yoki oxirgi 6 oyda yoki oxirgi 9 oy yoki balki nari borsin 1 yilda. Nima o'zgardi sizda? Hayotingizda nima yangilik kirib keldi? Agar hech qanday yangilik yo'qmi, o'sha-o'shami, demak do'stlar, siz o'sishdan to'xtabsiz. Demak siz ma'lumot olishdan to'xtabsiz. Bu eng dahshatlisi. Chunki butun bizdagi bizdan oldingi o'tgan ulamolar nima derdi, esizdami? Ilm olish beshikdan qabrgacha deylardi-da. Bu bekorga aytilmagan. Bir kuni taksidagi ketgandim. Mashinamni moykiga qo'yib, lekin uchrashuvim bor, taksi to'xtatdi deb Yandex chaqirib ketayotgandim. Taksi savol berib qoldi. Endi men kostyumimda dedim, o'sha payt galstukda edim. Studentmisiz dedi. Universitetni 2011 yil bitirganman. Nechil bo'pti? Tak, 2011 bo'lsa 13 yil bo'pti. Kuldimda, men aytdim, "Da, studentman" dedim. "Qayerda o'qiysiz?" dedi. Men aytdim, "Hayotda o'qiyman" dedim. Tushunmadi savolimga javobimni. Men aytdimki, men hayot maktabida o'qiyman. Ya'ni universitetni bitirganman uje 11 yil, lekin haligacha ilm olishdan, bilim olishdan to'xtaganim yo'q. Hattoki men o'zimni chaqaloqimdan nimadir olaman. Farzandimdan, hozir mana 1 yarim yashar bo'lib qoldi, undan nimadir o'rganaman. Ya'ni inson har doim ma'lumotga ochiq bo'lish kerak. Nima demoqchiman? Bu bilan bugun mana sizga bergan o'sha 3 ta toifadagi bizning hamkorlarimizning ichida bir paytlar men bo'lganman. Lekin men birato'la 3-chi toifasida kelganman, ya'ni biznesga. Menga maqsad qiziq bo'lmagan, menga demak lichniy emas, menga faqat pul kerak edi. Nimaga desiz, men oddiy oilaning farzandiman. Otam yurist, onam buxgalter. Biz oylikka yashaganmiz-da, oylikka yashash nimaligini bilasizlar-a? Da, hammaga tanishmi? Hozir men sizga bitta oddiy matematikani ko'rsatmoqchiman. Mana shu matematika bu hamma uchun dasturiy matematika. Hozir sizga Xosiyatxon zo'r qilib 3 toifadagi bizning hamkorlarimizni ko'rsatdi. Men hozir boya sizga aytdim, men 3-chi toifada kelganman. Shuning uchun men doim, bilasizmi, pulni hisoblaganman. Vot. Shuning uchun men sizga hozir realni sразу pulni ko'rsatmoqchiman. Vot 3 toifani 3-chi toifadagi seriozni yondashayotgan hamkorni qisqa vaqt ichida nimaga erishish mumkinligini ko'rsatmoqchiman. Undan oldin bitta xulosa qilishimiz kerak. Qarang. Asosiy tushuncha bugun nima tushundingiz? Mana bu deylik siz. Ha? Siz har kuni palibomu uyingizni tozalaysiz, to'g'rimi? Ну, или через день, ну, har hafta baribir uborka bo'ladi, to'g'rimi? Har kuni idish tovoq yuviladi, cho'milamiz, tishimizni yuvamiz, to'g'rimi? Pardozandoz qilamiz, duxi sepamiz, ha? Va hokazo. Choy ichamiz, kofe ichamiz, endi davom ettirib o'tiraman, tushundingiz xullas, nima demoqchi bo'lganimni? Ya'ni kundalik ehtiyojimizga kerakli bo'lgan mahsulotlarning hammasi hozir 100% emas. Shaxsiy gigiyenagacha hozir bor. Agar ko'rgan bo'lsangiz, hozir chaqaloqlarniki ham chiqadi yaqinda, pampersler ham qo'shiladi inshaalloh. Nima demoqchiman? Shaxsiy gigiyenagacha bo'lgan mahsulotlar hammasi bor. Bu mahsulotlarni biz palibomu qayerdan olyapmiz? Supermarketdan, bozor, magazin, aptekadan olyapmiz, to'g'rimi? Vot.
Shunaqa hozir bir vaqt keldiki, davr keldiki, endi bu mahsulotni endi o'zingizdan olasiz. Zo'ra? O'zingizdan, ya'ni qarang. Kim mana shu momentni tushundi, bu mehmonlarimiz? Hamma tushundi? Shu, bu mahsulotlarni endi korzinkadan olib 1% cashback emas, o'zingizdan olib 5%dan 20%gacha cashback olishingiz mumkin. Zo'r, ishi plus biznes qilish imkoni bor sizda. Eng qiziqarli tomoni shundaki, xohlaymizmi, xohlamaymizmi, bu mahsulotlarga biz baribir nima pul sarflaymiz. Biz buni hisoblab ko'rdik. Bizda analitik guruhimiz bor. Analitik guruhimiz hisoblab ko'rdi, bitta oila $50 bilan $150 o'rtasida pul sarflar ekan mana shu mahsulotlarga har oyda. Prosta biz buni hisoblamaymizda. Mayda ketib qoladi. To'g'rimi yo'qmi? Hisoblamaymiz. Agar och sizga bitta lifehack, Telegramda bitta kanal oching. O'sha kanalga turmush o'rtog'ingizni, ikkita farzandingizni qo'shib qo'ying. Bir kishini qo'shib qo'ying. Har kuni oilangizga qilgan rasxodni tashab turing. Bunga shuncha ketdi, bunga shuncha ketdi. Telegram qo'lingizda tagida-ku. Men shunday qilaman odatda. Oy tugaydi-ku, hisoblab chiqing. Qancha rasxod qilganingizni ko'rasiz. Men aniq bilaman, sizda $50 bo'lmaydi. Ko'proq bo'ladi. Ну, $100 bu minimum bo'lsa kerak. Ha? Shunaqa oilalar bor ekan, $1,500 pul sarflar ekan. Mana shu narsalarga. Bu kakrasiki meni oilam. Ну, men bitta bozor qilganda сразу 2 yoki 3 uyga bozor qilaman-da. Вот. И менде крупный-крупный ketadi. Menda dash ko'proq ham ketadi. Nima demoqchiman? Bu shunaqa oilalar bor. Ana endi, nimaga men bu statistikani sizga keltirayapman? E'tibor bering. Greenway Global'ni taklifi quyidagicha. Siz shundoq ham pul sarflayotgan mahsulotlarga pulingizni ko'chaga emas, o'zingizni internet do'koningizga sarflang. Deylik, mana $100. Usulovno, ну, kimdadir 150, kimdadir 50, ну, o'rtacha $100. Endi qarang. Va nima deyapti Greenway Global sizga? Ana endi xuddi shu qilayotgan ishingizni birovlarga nima? So'zlab gapirib bering. Ya'ni shu taklif qiling. Aytingki, qara, men o'zimga sarflayapman bu pulni. O'zimni internet magazinida sarflayapman. Tagi-tag men buni sarflayman. Neponyatniy brend, kimyoviy har xil variantdagi. Mana men mana shu filtrlarni olib, aroma difuzorlarni olayotganimda menga sovg'aga mana shu difuzorga anaqa qo'shib berdi. Qo'shib bermoqchi bo'ldi. Moy. Efirni yo'q, mana shu yog'lardan. De qarandi, aka bu necha pul desam, bu dedi kelishi 15 ming so'm turadi dedi Xitoydan. Men aytdim aka, ishlatasizmi o'zingiz desam, de qaratdi, to'g'risini aytaymi dedi. Men aytdim, bu yo yolg'on gapiring dedim. Vot. To'g'risi dedi, goh-gohida ishlataman, lekin aslida ishlatmayman dedi. Ishonmayman bunga dedi. Da? Supermarketga kirsangiz, mayli aytmayman, qanaqa supermarket, magazinlarda ham bor. Do'stlar, 100% deb yozilgan bu yerda, lekin aslida 100% emas. Bunga hech kim sizga garantiya bermaydi ham. Endi so'r qiling, Greenway aytyapti, mana bu 100% men sizga garantiya beraman. Foydali, tekshirib ham ko'ring. Ya'ni demoqchi bo'lganim, bu Greenway'ni sizga nimasi ostida turibdi? Garantiyasi ostida, shu siz bundan shubha qilmaysiz. Ko'nglingizdan foydalanasiz. O'shaning uchun men butun uyda, hamma joyda mana har bitta difuzorga har xil anaqa moy quyib qo'yganmiz. Nima demoqchiman? Ya'ni ishlatayotgan mahsulotga nima bor sizda? Ko'nglingiz to'q. Neponyatniy joydan emas. Birinchisi, da, ikkinchisi, bilasiz, shu bu ekologik, da? Uchinchisi, nimadir bo'lsa, sprossi qayerdan olishni bilasiz. Tushunyapsizmi? Ещё мало того, buni sizga odamlar tavsiya qilyapti. Neponyatniy ko'chadagi reklamadan kelmayapti sizga. Da, hozir televizordagi reklamaga ham uje ishonchi yo'q-da. To'g'rimi, yo'qmi? O'sha odamlar televizordagi reklamani uje bu pulga qo'yilayotganini uje bilib bo'lgan. Da? Shuning uchun lichniy rekomendatsiya hozirdan yaxshiroq effekt beradi, to'g'rimi? Endi qarang. Xuddi shu rekomendatsiyani qildingiz, usulovno говоря, 5 kishiga, 2, 3, 4, deylik mana 5 kishiga. Sinim ismingiz kim? Sarvinoz. Вот, deylik Sarvinoz mani, deylik sinim. Sarvinozga aytdim, Sarvinoz, slushay. O'qiysanmi? Ha, o'qiyman. Menga qara, davay, rasxodingga pul ishla. Bitta guruhni och. Butun dugonalaringni, kursdoshlaringni, sinfdoshlaringni bitta guruhga to'pla. Va ayt, do'stlar, men internet magazin ochdim.
Bizde mamlaka iyi tavarların hamasını, videoları, rasmları tayyor bizde. Kontentler geçe var, işletiş cereyanları geçe var. O gün de şu grupa geçe. Kurasan, zaval buladı. Bizde şu anda grupalar var, kub hamkolarımızda. Bizde 14 yaşar kızçamız var. Ama şu 14 yaşar kızçamızda daromadı, o yagi 2,5 milyon som. Uzun kurdum. Bütün dugonlarını toplagan, dugonlarını, otonlarını toplagan. O şekilde prodaja ketyapti. Tasavvur qilyapsizmi? Ya'ni aytmoqchi bo'lganimki, klientga sotsangiz ham bo'ladi, yoki hamkorga sotsangiz ham bo'ladi mahsulotni. Endi klient oladimi, hamkor oladimi, mahsulotni kompaniyani o'zi yetkazib beradi. Siz buni bilan bosh qotirib o'tirmaysiz, yetkazib beradi. Kompaniyani o'zi yetkazib beradi, dostavkasini qiladi. Agar 400 ming so'mdan oshiq zakaz bo'lsa, bepul yetkazib beradi kompaniya O'zbekistonni xohlagan nuqtasiga. Toshkentning ichida bir kun ichida boryapti hozir. Agar bu kunduzi xarid qilinsa, kechki payt bo'lsa, ertasi kuni boradi. Boshqa viloyatlarga bir kun, ikki kunda boryapti. Вот. Eng uzoq borgan muddat bu 4 kun. Bu endi qishloq ana bu chekka bu Mo'ynoq degan joylar. Qoraqalpog'da tam takoyda yoki Andijonda bir chekka chegara joylari bo'lsa, da 4 kungacha boradi. Lekin 2 kunda yetib boryapti bu o'rtacha vaqt. Yomon emas-ku. Da, i главное mahsulotni yetib borishiga kompaniya garantiya beradi. Agar yetib bormasa mahsulot kompaniya buni ham o'zini bo'yniga oladi. Zo'r-ku. Qarang, dostavka bor, mahsulot internet magazinda to'la. Internet magaziningizga pul tikmayapsiz. Sizga tayyor internet magazin. Endi qarang. Mana bu hamma tushungan narsani siz tushundingiz hozir, to'g'rimi? Nima deb o'ylaysiz? Mana bu 5 kishiga xuddi shunday qilib tushuntirib bersangiz, u ham tushunadimi? Tushunadi. Endi nima deb o'ylaysiz? U ham sizga o'xshab, o'zini endi rasxodlarini o'zini internet magaziniga sarflaydimi? Agar tushunsa. Tushunmasa albatta yo'q deydi. To'g'rimi? Lekin tushuntirib bersak buni, u ham o'ziga nima qiladi? Sarflaydi. To'g'rimi? Endi qiziq joyiga keldik, qarang. Nima deb o'ylaysiz? Qancha vaqt ketadi 5 kishini 5 kishiga shu ma'lumotni berish uchun? 1 kun? 2 kun? 1 soat da. 1 soatda ham 5 kishini to'plab o'tib berishsa bo'ladi. Bu davayt olaylik, siz super zanitoy odamsiz. Vabshe bandsiz. Deylik, bunga siz bir hafta vaqt sarfladingiz. Da? Olaylik. Nimaga hozir bir hafta deganimni tushunasiz? Mana bir hafta. Deylik, boshqa ish qilmadingiz. Qilgan ishingiz shu bo'ldi. 100 dollarga o'zingizga registratsiya qildingiz, 100 dollarga o'zingizga maqsad oldingiz, tak-tak bu pulni ko'chaga sarflardingiz, o'yinni o'zingizga sarflayapsiz va 3-chi qilgan ishingiz 5 kishini taklif qildingiz. Ularga ma'lumot berdingiz. Boshda albatta ma'lumotni biz beramiz, toki siz tajriba orttirguningizgacha mana shu uchrashuvlarga olib kelasiz. Bizning jonli birga bir uchrashuvlarimiz ham bor. Onlayn mana o'sha jonli kanalimizda har kuni uchrashuvlarimiz bo'ladi. И всё. Endi qarang. 2-chi haftaga kelib, deylik, mana bu 5 ta xuddi siz qilgan ishni bir haftada qildi. Apaytdikki, mana bu 2-chi odam 1 kunda qilishi mumkin. Bu 3 kunda, bu 4 kunda, shuncha men 1 hafta oldim, tushundingiz-a? Hammaga to'g'ri kelsin deb. Da? Misol kim uchundir 1 soat ham yetarli. Shuncha men o'rtacha oldim 1 hafta. Demak, x5, 5 kara 5 qancha? 25. Lekin biz 5 kara 5 ni 780 deymiz. Bilasizmi nega? 5 kara 5 bizda 780. Bizda matematika boshqacha ishlaydi, hozir tushuntiraman. Qarang. 3-chi hafta mana bu 25 ta o'zini nima qildi 5 tasini? Taklif qildi va biz unga ham yordam berdik, ma'lumot berishda, tushuntirishda itakda. Bu uchun ofislar bor, onlayn uchrashuvlar bor, dasha buni kafeda qilsa ham bo'ladi. Chunki internet magazinga kirasiz, mahsulotlarni joyida ko'rsatasiz. U onlayn ham bo'lib ketadi. Ko'chada ham qilsa bo'ladi. Nechta bo'ladi 5 25 kishi 5 tadan taklif qilsa? 125. Okey. 3-chi haftada 4-chi haftaga kelib, bu 125 ta o'zini 5 tasini taklif qildi. 625. Ana endi kalkulyatorda oling. 625 ga 125 qo'shing. 750. 750 ga 25. 700 75. 775 ga 5 ta 780. Tushundingiz-a? Shuning uchun biz aytamiz, 5 kara 5 bu 780 deymiz. Tushundingiz-a? Endi qarang. Mana 780. Ya'ni 780 ta nima to'plandi komandangizda? Hamkor, siz bilan birga 781. Ha? Okey. 780 ni o'zini, davayti ko'paytiraylik 100 dollarga. Qancha bo'ladi? Hamma 100 dollardan oldi, tavar. O'ziga oldi.
78 bin dolarlık tavara bırakıp koyupsuz. Tasavvur kılıyorsun mu? Bu sizde tarmağınız mı? Bu sizin internet magazini orkali bo'lgan abarot bu. E bundan yesesizdan sizga pul keladi. Qiziq tomoni $100 PV da bizda PV degan tushuncha bor. Har bitta mahsulotga ball qo'yilgan. Ballda bu 70 PV ga to'g'ri keladi. 70 PV. Oxirida kamroq ham bo'lishi mumkin bu tanlagan mahsulotingizga qarab. Men o'rtacha olaman 70 PV. 780 ni 70 ga ko'paytiring. 54600 PV bo'lar ekan. Mana shu 78000 dollarlik mahsulot bu mana 54600 PV. Bilasizmi bu nima? Men kompaniyani marketingga qo'yib chiqdim buni. Qo'yib chiqib hisoblab chiqqanda, birinchi siz qo'lga kiritgan narsangiz bu eng faxrlanadigan tomoni, siz master bo'ldingiz. Mana hozir biz Munojatxon haqida gapirdik, master bo'ldilar degan. Siz master bo'ldingiz. Kvalifikatsiya unvoningiz, darajangiz bu yerda master 1 ham. Master 1 30 mingmi? 30 ming edi. Master 1 daraja. Agar ichida L3 chiqsa, yo'q, L3 chiqmaydi bu yerda. Da L3 chiqmaydi. Okay. Dalsha. İkincisi, master bo'ldingiz. İkincisi, oylik daromadingiz bilasizmi nech pul bo'ladi? Oylik daromadingiz 35 million bilan 45 million o'rtasida bo'ladi. Buni hisoblab chiqish kerak, aniq qancha bo'lishini. Shu o'rtasida bo'ladi. Maksimum 45 millionga chiqadi. Atak o'rtada. Uchinchisi, sizga kompaniya avto bonus sovg'a qiladi. Avto bonus. Avto bonus master bo'lganingiz uchun sizga programma yoqib beradi. Bu 520 millionlik avtomobil. UZS. 520 millionlik avtomobil. Tanlaysiz o'zingizga. Tushundingiz-a? Endi mana bizning hamkorlarimiz mana bu yerda boya Nilufar opa chiqdilar. Nilufar opa o'zlarini elektrokar yuribdilar. Mana Abdulla aka o'tiribdilar, tojo elektrokar bir xil ularniki. Faqat Nilufar opaniki qora, ularda seri. Munojatxon Xazirovada BYD Han. Вообще qimmat mashina 45 minglik. Вот. Men uni bir paytlar 3 yil oldin 70 mingga olganman. Так что вам повезло. Окей. Окей. 4-inchisi. 4-inchisi bu sayohat. Кстати, do'stlar, hozir ayni paytda aktiv ketyapti. Agar hozir siz master unvonni qilsangiz, siz sayohatga kirasiz va sizga skidka bilan sayohatga yo'l ochiladi. Tailandga Phuket oroliga 9 kecha 9 kunduz. Eng faxrlanadigan tomoni bu usloviyani siz 6 oy ushlab turganingizdan so'ng siz masterlar klubiga kirasiz. Masters Club. Nima degani bu masterlar klubi? Masterlar klubida kompaniyaning hamtasichilari, u yerda men ham borman, kompaniyaning prezidenti, vitse-prezidentlari, demak, generalniy direktor va barcha master kvalifikatsiyasiga erishgan hamkorlar to'plangan guruh. Bu guruhga alohida treninglar o'tiladi, alohida uchrashuvlar bo'ladi, sayohatlar bo'ladi. Juda ham qiziqarli guruh. I eng qizig'i masterlar klubida sizni alohida masterlar uchun xizmat ko'rsatadigan menejeringiz ham bo'ladi. Specialni menejeringiz. Bu eta отдельный status. Sizga keyin masterlar klubini brasletini berishadi. Siz ajralib turishingiz uchun, da? Kстати, master bo'lganingizda 3 oydan keyin sizga unvon taqishadi. Ko'krak unvonini master bo'lganingiz to'g'risida hamkorlarimizga ko'rishingiz mumkin. I tak dalya. Mana nimaga erishdingiz? Endi savol. Siz nima qildingiz? Mana shu narsaga erishish uchun. Nima qildingiz? Ro'yxatdan o'tdingiz. Bunda to'g'ri. Bu sirasi 3-inchisiga o'tib ketdingiz. Ro'yxatdan o'tdingiz. $100 siz bozoriga shundoq ham sarflaydigan pulingizni o'zingizning magazinga sarfladingiz va shu haqdagi ma'lumotni 5-ga gapirib berdingiz. Va ular buni takrorladi. Va buni takrorlashini biz bilan birgalikda nima qildingiz? Nazorat qildingiz. Eng qiziqarli tomonini aytaymi? Bularning hammasini biz bajarganmiz, biz buni olganmiz. Biz buni pullarni ishlab kelyapmiz, komandamiz bilan, bir kishi, ikki kishi emas, bu yerda yuzlab, minglab odamlar. Ya'ni biz bu yo'ldan o'tganmiz. Va bu yo'lni qanday ishlashini hammasini bilamiz. Demoqchi bo'lganim, sizga qadamma-qadam aniq instruktsiyani biz nima qilamiz sizga? Bera olamiz, ko'rsatamiz, o'rgatamiz ham. Nega bilasizmi? Sening ismingiz kim? Madina. Madina agar daromadga chiqsa, Madinani taklif qilgan kim taklif qildi bugun sizni? Ha, dugonangiz. Mashalloh. Vot dugonlari daromadga chiqadi. Sizni kim taklif qildi bugun? Farid opa. Agar siz daromadga chiqsangiz, Farid opa daromadga chiqadilar. Ya'ni siz hozir agar master bo'lsangiz, Farid opa master 1 bo'ladilar. Ya'ni komandasida bitta master bor degani. Tushundingiz-a? Endi Farid opa master 1 bo'lganlar uchun Farid opa sponsoringiz kim?
Anvar. Anvarjon Husanov tojo master 1, yo komanda soz yana bitta master chiqyapti, master 2 bo'ladi. Anvarjon Husanov master 2 bo'lgani uchun bu yerda ularning sponsori GM bo'ladi. Tushunyapsizmi? Ular GM bo'lsa, men maza qilaman. Nimaga bilasizmi? Chunki bu meni kompaniyam, bu yerda menda pul aylanmasi bo'ladi. Demak, men ko'proq pul topaman. Demak, to'g'ridan-to'g'ri sizni muvaffaqiyatingiz uchun kim qiziqayotgan ekan? Bu meni o'zim va butun sizga taklif qilgan insonlar. Ayting, bunaqa sharoitni, bunaqa biznesni yana qayerdan topasiz? Tushundingiz-a? Ya'ni sizni qo'lingizdan ushlaymiz-da biz. Suda volstvim. Sizga har bitta qadamni ko'rsatib, o'rgatib, tushuntirib, savollaringizga javob berib, yordam berib, asosiysi shu natijaga erishsangiz bo'ldi. Zo'rmi?